Assalomu alaykum do'stlar, Modern Game US kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi videoligimizda sizlar bilan Granny Eo Slendrina The Killer o'yinini birgalikda o'ynaymiz do'stlar. Xo'sh, demak, biz o'yinni boshladik. 8 ta kitob topishimiz kerak va birinchisini topdik. Uy, Slendrina. Yaxshi. Yo'limizda davom etamiz. Uy. Mashina ichidamikan? Hoş yok. Bana bu tamamen yürüyemiz. Yümenimçi yok alıp gitti. Hoş dostlar. Bu oyunda Slendrina apa bilen cüde köp toknaş gelişimiz mümkün. Uy. Ey böyle. Kaç gülgünüm adam. Slendrina apa bilen cüde köp toknaş gelişimiz mümkün. Hoş. Bakırıp yubarsam ya ki korkup gitsem sizlerden korkup gitmeyizler diyeceğim bittemen. Hoş, demek ki devam etmemiz. Mana shu eshikka kiramiz. Mana bu yerda Slendrinani bosh turibdi, do'stlar. Bosh chiqaveramiz ochib. Yaxshi. Chiqib ketdi. Kalitni olamiz. Ana endi ketdik. Xo'sh, endi bu qaysi eshikni kaliti? Degan savol tug'ildi. Mana bu eshikniki bo'lsa kerak, u ana. Yaxshi. Bu yerdan yana bitta kitob, ikkita kitob topdik. Hozircha yana 6 ta kitob topishimiz kerak. Mana bu sal tezlashtirib olaman buni, yaxshi. Slendrina opa qo'qitganda sirasi boshqa tarafga qarab olish kerak. Bo'lmasam o'ldirib qo'yadi. Ey, yo, yana shu tomonga ketyapman. Bo'lmasam o'lib qolishi mumkin. Mana bu personajimiz. Lekin Slendrina opa ham 2 marta chiqdi hozircha. Yaxshi. Davom etamiz. Bu yerlar lekin labirint ekan. Mana shu tomonga yurib kelaylikchi. Nimadir bor shu tomonda ham. Bu kalit. Yaxshi. Lekin yo'lni tamomi yo'q ekan. To'g'ri yuramiz mana shu tarafga. Yo'q. Mana bu tomondan yuramizmi? Shu yo'l bilan keta qolamiz. Xo'sh, o'ngga burilamiz. Va birinchi uy sulini bina. Qo'rqib ketdim. Xo'sh, mana shu eshikni ochamiz. Hech narsa yo'q ekan bu xonada. Ana endi keyingisini ochamiz. Voy, kalitimizga ochildi bu. Kalitimiz ketdi, lekin bu xonada ham hech nima yo'q. Yo'l tugadi. Qisqa ekan bu xona. Xo'sh, ana endi bu yerga kirdik. Mana bu 3-chi xonaga kirib ko'ramiz. Atiga 2 dona kitob topdik, xolos. Bu 3-chi kitobni topdik. Yaxshi do'stlar, bo'shashmaymiz. Qolganlarni ham sekin asta qidiramiz. Mana shu tomonga yuramiz. Bu yana bitta kitob, yaxshi. Slendrina opa ham ko'rinmayapti. Deyarli kitoblarning yarmini topdik. Yana 4 dona qoldi xolos. Xudo xohlasa qolganlarni ham topamiz kitoblarni. Voy, qayerdandan chiqdi Slendrina hozir? Yana qochib ketdi. Uy. Mayli, davom etamiz. Hey, yana xota ko'chaga kelib qolibman bo'ldi yana. Xo'sh, davom etamiz do'stlar, mayli. Orqaga qaytamiz. Boshim aylanib ketdi, to'g'risi. Labirint ko'chaga ekan bu yer. Xo'sh, mana shu to'riga yurib ko'ramiz. Yo, mana shu tomonlamaga qolaylik, yaxshi, birinchi shu tomonni ko'ramiz. Xo'sh. Hech nima yo'q. Bu eshikning orqasida-chi? Bu Slendrina. Shoptoli qo'qisdan chiqib oldi, mana shu Slendrina opa ham vaqtini topib chiqadi. Kalit kerak ekan. Bu yerda esa hech nima yo'q.
Uyqochamiz yana kela. Ulgurmadim. Yana yiqilib tushdim. Mayli o'lmaysan. Ziyon yo'q. Xo'sh, kalit topish kerak. Ana qon oqib turgan xonada nima borligiga to'g'risi qiziqyapman. Xo'sh, kitob, 5-chi kitobni oldik. Yana 3ta qoldi. Bitta kitob topsak, kalit topsak, ana xonaga olib kelamiz. Bu kalit topdik. Xo'sh. Mana shu tomonga yurib ko'raylik birinchi. Yana bitta xona. Yaramas mash qo'qitib chiqadi, tasodifan qo'qisdan chiqib qoladi. 2ta kalit bo'ldi bizda. Mana bu shkafni ochib beramiz. Yo'q, hech nima yo'q o'xshayapti. Yo'q ekan, kitob bor. Ana slendrinani boshini nazarda tutdim. Oh, yana bitta kitob topsak bo'ldi. 7ta kitob topdik va 2ta kalitimiz bor. Qo'limizda. Mana shu xonada nima bor ekan? Ochamiz. O'y slendrina. Yana mas shoptoli. Xo'sh, mana bu xonani ham qarab ko'ramiz bir qator. Yo'q. Yana bitta dona kitob topsak bo'ldi. Xo'sh, oxiriga yana bitta kalitimizni ishlatdik va bizda yana bitta kalit bor. O'rniga yana kalit oldik. Uy, yugurib o'tib ketdi. Hash shoptoli. Yo'qolib qoldi. Kitob yo'qmi? Kitob bo'lsa ketib olardik. O, ana, kitob. Yaxshi do'stlar, ana endi ketsak bo'ladi. Xo'sh, yaxshi do'stlar, yo'limizdan slendrina uy yana chiqdi. Ko'rinmadi faqat. Chiqibla yo'qolib qoldi. Endi qanaqasi chiqib ketardik? Mana shu taraflama ketardik shekilli. Yo'lni hozir topolmayapman to'g'risi. Mana shu tomonga yuramizmi? Yo'q. Bu yo'l emas. Orqaga qaytamiz. Esimdan chiqib qoldi. Qaysi yo'l bilan kelganimiz? Xo'sh, mayli do'stlar, topib olamiz. Yo'q, bu yo'llar emas. Unga yo'q, chapkami? Mana shu tomon bilan yurib ko'ramiz. Xo'sh, chapkami yoki o'ngami? O'ngga yurib ko'raylik-chi, mana bu tomonga. Xo'sh, yo'q. Va mana do'stlar, xayriyat, chiqib oldik. Xo'sh, ana endi ketdik. Xo'sh, demak, hamma kitoblarni topishga muvaffaq bo'ldingiz. Yapti va o'yin shu yerda yakunlanadi. Xo'sh, demak, do'stlar, bugungi videoroligimiz mana shulardan iborat edi. Albatta, sizlarga videoroligimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizlar bilan Modern Game o'z kanali bo'ldi. Keyingi videolarga qadar uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun katta rahmat.